Assalomu alaykum. Yurtimiz va xorij sahnida yuz berayotgan voqea va hodisalar tafsiloti bilan efirda davr informatsion dasturi studiyada Xurshid Daliyev. Bugun dasturimizda Janubiy Koreyaning Inha universiteti prezidenti boshchiligidagi delegatsiyaning yurtimizga tashrifi xususida axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida kadrlar tayyorlaydigan yirik oliy ta'lim muassasalaridan biri hisoblanadi. Davlatimiz rahbarining qarori asosida Tashkent shahrida Inha universiteti tashkil etilib, ayni paytda samarali faoliyat olib bormoqda. O'zbekistondagi ta'lim jarayonlari, yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishish maqsadida Koreya Respublikasi Inha universiteti prezidenti Sunya Choe boshchiligidagi delegatsiya yurtimizga tashrif buyurdi. Inha universitetidagi o'quv dasturlari talabalarga yoqyaptimi? Ular iqtidorini ko'rsatish uchun sharoitlar qanday? Sonya Choe xonimning Toshkent shahridagi Inha universitetida o'tkazilgan uchrashuv chog'ida bergan ilk savoli shunday bo'ldi. Mehmonga universitet ilmiy salohiyati, yangi loyihalar haqida ma'lumot berildi. Tashrif davomida mahalliy professor-o'qituvchilar malakasini oshirish, universitet kutubxonasi fondini eng yangi kitoblar bilan boyitish bo'yicha hujjatlar imzolandi. Shundan so'ng delegatsiya a'zolari ishtirokida universitet bo'ylab ekskursiya uyushtirildi. Biz suhbat davomida talabalar almashinuvi dasturini rivojlantirish, iqtidorli talabalarni muntazam rag'batlantirib borish, ta'lim sifatini yanada oshirish, amaliyotni xorijda o'tash masalalari yuzasidan bir nechta loyihalarni amalga oshirishga kelishib oldik. Shuningdek, kelgusi yilda yangi logistika fakultetini ochishni rejalashtirganmiz. Universitetdagi o'quv va laboratoriya xonalari, zamonaviy ma'lumotlar markazi, umuman talabalar uchun yaratilgan sharoitlar bilan tanishdim va barchasidan mamnun bo'ldim. Universitetga ikki yo'nalish, kompyuter injineringi, dasturiy injinering bo'yicha 5 ballik IUT sertifikatiga ega matematika, fizika, ingliz tili imtihonlaridan yuqori ball to'plagan yoshlar qabul qilinadi. Alochilar Janubiy Koreyada yozgi ta'til dasturi asosida Koreya Respublikasining Inha universitetiga borib, 3 hafta yozgi ta'tilda ham xorlik chiqarishi, ham informatsion texnologiyalar sohasidagi yangiliklar bilan tanishishi mumkin bo'ladi. Nomzodlarning barcha xarajatlari universitet tomonidan qoplanadi. Bu yilgi ta'tilda ham 15 nafar eng qobiliyatli talaba Koreya Respublikasi yuborildi. O'qishimizga kirish davomida 10 ta grant o'rinlari belgilanadi va men ham shu grantlardan birini yutib o'qishga kirganman. O'qishga eng kuchli 10 ta a'lo baholarga o'qigan o'quvchilarga scholarshiplar beriladi, ya'ni kontraktining yarmini pulini qaytarib olish imkoniyati beriladi. Inha universitetida GPA degan narsa bor. U o'zini baholash tizimasi. Masalan, bizani o'qishda GPA 4 dan baland bo'lgan o'quvchilarga scholarship beriladi. Yana bir yangilik, universitet qoshida tayyorlov kurslari ochilishi ko'zda tutilyapti. Unda abituriyentlar matematika, fizika fanlaridan tashqari ingliz yoki koreys tillaridan birini erkin tanlab o'rganishi mumkin bo'ladi. 6 oy davom etadigan o'quv dasturlari yakunida ularga sertifikatlar beriladi. Va matematika, fizika, ingliz tilidan 60 balldan yuqori ball to'plagan yoshlar universitetga kirish imtihonisiz qabul qilinadi. Ular IELTS, TOEFL dasturi bo'yicha ham imtihon topshirishlari shart bo'lmaydi. Kurslarda o'qimoqchi bo'lganlar 27 oktyabrgacha ro'yxatdan o'tishlari kerak. Noyabr oyining boshlarida test sinovlari o'tkaziladi. Delegatsiya a'zolari bu qulayliklarning barchasi shu sohada o'qishni istaganlarga ko'mak ekanligini qayd etdilar. Gulruh Yo'ldoshova, Shuhrat Sulaymon.